yo'lganmisiz? Ish yo'lganman. Bunaqa odatingiz yo'q deyu? Ha, endi hayot majbur qilib qo'yarkanda, bolalarimning onasi. Men Zahar bilan bolalarimning onasi devos. Chunki sen shunchaki bolalarimning onasisan. Aziz. Men ismim Aziza, ismimni to'g'ri ayting. Sani erkak kishidan nima farqing bor o'zi? Urush qolsa baribir sansirasan. Daji erkak kishi so'kinib gapirmaydigan so'kinishlar bilan so'kib haqorat qilsang. Kimsan o'zi? Sirdosh desam, sirim uyingdagiga yetsin. Xotin desam, ovqat qilish u yerda tursin, daji kiyim dazmollashni ham bilmaysan. Bo'ydoligimni qanday yashayotgan bo'lsam, hozir ham xuddi shunaqa yashayapman. Faqat bitta boshi og'ruv bor. Nahotki shunchalik qiyin bo'lsa, ishdan kelganda eriga qarab adasa assalomu alaykum. Qo'lingiz yuv dasturxonga o'tiring. Hozir ovqat tuzaman deb kutib olish. Shunchalik qiyinmi? Uylansam baxtli bo'laman deb o'ylayotdim. Chuchorani xomsada yeganman. Sen bilan faqat bolamiz uchun yashayman. Qo'ynim bo'lsa. Allohga chon so'ng.